Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Musiqa madaniyat mashg'ulotini boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz Ludwig van Beethoven hayoti va ijodi. Aziz bolajonlar, yangi mavzuni boshlashdan oldin kelin o'tgan mavzuni mustahkamlab olsak. Wolfgang Amadei Mozart qanday operalar yozgan? Barakalla. Wolfgang Amadei Mozart Sehrli nay, Don Juan va Figaro'ning uylanishi kabi operalarni yaratgan. Aytingchi, opera qachon va qayerda paydo bo'lgan? To'g'ri. Opera 16-asrning oxirida Italiyada paydo bo'ldi. Simfoniya janrida qaysi kompozitorlar ijod qilishgan? Pyotr Ilich Chaykovskiy, Yozef Gaydn, Muxtor Ashrafiy va Mustafa Bafoyev. Barakalla. Simfoniya odatda necha qismdan iborat bo'ladi? Juda ham to'g'ri bolajonlar. Siz oldingi mavzuni juda ham yaxshi o'zlashtirib olibsiz. Simfoniya 4 qismdan iborat. 1-qism sonata allegro shaklida yozilinadi. 2-qism sonata yoki variatsiya shaklida. 3-qism 3 qismli boshqa qismlarga nisbatan jonliroq ijro etilinadi. 4-qism rondo yoki tantanali yakunlovchi qism hisoblanadi. Bugungi qahramonimiz Ludwig van Beethoven. Ludwig van Beethoven Germaniyaning Reyn daryosi bo'yida joylashgan, unchalik katta bo'lmagan Bonn shahrida 1770-yil dunyoga keldi. Uning bobosi, otasi ham saroy musiqachilari, ya'ni ashulachilar bo'lishgan. Beethovenlarning oilasi juda nochorlikda yashashgan. Beethoven bolaligidan kamgap, o'z xayollari bilan yuradigan odamovi bola bo'lgan. Lekin shunga qaramasdan u musiqani joni dilidan sevgan. Otasi farzandlarini musiqachilar bo'lishni istamagan. Shu sababli Beethoven otasiga bildirmasdan yashirincha skripka chalishni o'zi mustaqil o'rganib olgan. O'g'li skripka chalayotganini otasi to'satdan eshitib qoladi va juda qattiq qo'yib beradi. So'ngra esa farzandining musiqaga bo'lgan qobiliyatini sezib, undan 2-Mozart tayyorlamoqchi bo'ladi va shu bilan boyib ketish payiga tushadi. Otasi Logan kichik Ludwigga skripka, klavesin cholg'ularini chalishga mashq qiladi. Ammo bu mashqlar juda ham zerikarli edi, chunki bu mashqlar faqatgina gamma mashqlarini chalishdan iborat bo'lgan. Ludwig eshitgan musiqalarni tezda o'rganib olar va anchagina asarlarni yod chalar edi. Oradan ma'lum vaqt o'tgach, otasi 1778-yil 8 yoshli Ludwigni jamoat oldiga olib chiqishni tashkil qiladi. Konsert muvaffaqiyatli yakunlanadi. Iste'dodli Ludwig van Beethoven nomi tez orada xalq orasida mashhur bo'lib ketadi. Mana endi Ludwigga maxsus o'qituvchilar yollab boshlashadi. Organchi Neffe uning asosiy ustozi va qadrdon do'sti bo'lib qoladi. Tez orada Beethoven organ, klavesin, skripkada juda ham chiroyli asarlar chalib, o'zi asarlarni improvizatsiya qiladi. Improvizatsiya bu kuyga sayqal, oro berish ma'nosini anglatadi. Ludwig umumiy maktabda o'qishga oilaning yetarlicha mablag'i bo'lmaganligi sababli Ludwig o'zi mustaqil umumiy ta'lim maktabda olib boriladigan fanlarni o'zi mustaqil o'zlashtiradi. Ayniqsa adabiyot, nemis tili va qadimgi faylasuflarning asarlarini mukammal o'zlashtirib oladi. Oilaning nochor ahvoli yosh Ludwigni bolaligidan ishlashga majbur qiladi. U saroy
kapellasida organchining yordamchisi bo'lib ishlaydi. Yoshligidanoq u asarlar yozishga kirishadi. U yozgan sonata, simfoniyalari tez orada butun dunyoga mashhur bo'ladi. Hayotining oxirgi daqiqalarida Beethoven qiyinchilikka duch keladi. Qizamiq kasali orqali uning quloqlari eshitmaydigan kar bo'lib qoladi. Lekin shunga qaramasdan umrining oxirigacha u musiqani tark etmaydi. Fidelio Ludwig van Beethovenning yagona operasi. 1805-yil 20-noyabrda Fidelio operasi sahnadan olib tashlangan. Ancha vaqt o'tib, 1814-yil opera Venada, Pragada va Berlinda sahnada namoyish etilgandan keyingina muvaffaqiyatga erishadi. 1827-yil Ludwig van Beethoven hayotdan ko'z yumadi. 20 mingdan ziyod insonlar uni qabrgacha kuzatib borishadi. Aziz bolajonlar, hozir esa musiqa tinglashga Beethovenning 6-chi simfoniyasini tinglaymiz. Marhamat. Aziz bolajonlar, simfonik orkestr ijrosida siz Ludwig van Beethovenning 6-chi simfoniyasini tingladingiz. Endi esa birgalikda qo'shiq kuylaymiz. Qo'shig'imizning nomi Kim Epchilu, Kim Chaqqon. Mualliflari Anvar Obidjon she'ri, Avaz Mansurov musiqasi. Sen ohusan, men jayron. Kim Epchilu, Kim Chaqqon? Botir bekmi yo Rayxon, Nodir bekmi yo Oyxon, kim epchilu, kim chaqqon? Keling bolajonlar, endi birgalikda shu qo'shiqni birgalikda kuylaymiz. Oyna
barakalla bolajonlar. Sizga qo'shiq yoqdimi? Juda yaxshi. Ana endi bugungi mavzuyimizni zinama-zina metodi orqali mustahkamlab olamiz. Sizga savollar beraman. Ludwig van Beethoven qaysi cholg'ularda chala olar edi? Keyingi savol. Ludwig van Beethoven ilk bor necha yoshda jamoat joyida konsert berdi? Keyingi savol. Ludwig van Beethovenning yozgan operasi qanday nomlanar edi? Ludwig van Beethoven qachon va qayerda tug'ildi? Bolajonlar, agar siz bu savollarga doğru cevap bergan bo'lsangiz, siz zinapoyaning eng yuqori cho'qqisiga chiqib oldingiz va bugungi mashg'ulotimizni a'lo darajada bajardingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha, xayr. Vaqt behuda sarflanishni yoqtirmaydi. Henry Ford. O'quvchining to'g'ri tashkil etilgan kun tartibi uning hayotidagi muhim bir qismi hisoblanadi. Turli yoshdagi bolalar uchun to'g'ri tashkil qilingan kun tartibi o'quvchini intizomga chorlaydi. Kun tartibi o'quvchi uchun nega muhim? O'quvchining vaqtini to'g'ri tashkil etish tizimi bolada haddan tashqari charchashni oldini olib, kasalliklarga chalinish ehtimoli kamayadi. O'quvchining nafaqat maktabda o'tkazadigan vaqtini hisobga olish, balki dam olish va turli to'garaklarga borish uchun sharoit yaratish lozim. Kun tartibi tufayli bolalar doim o'zining yoqtirgan mashg'ulotlari bilan shug'ullanishga imkon yaratilib, ota-onalar esa o'z yumushlari bilan bemalol shug'ullanishlari mumkin bo'ladi. O'quvchining kun tartibi qanday bo'lishi kerak? Ertalabki badan tarbiya. Ertalabki badan tarbiyani uyg'ongandan so'ng toza havoda bajarish lozim. Yaxshi havo almashadigan xona ham to'g'ri keladi. Mashg'ulotlarning murakkabligi va miqdorini bolaning ulg'ayishiga qarab asta-sekin ko'paytirib borish lozim. Ertalabki yuvinish. Bolaga har doim jismoniy mashqlarni bajargandan so'ng yuvinish va tanani toza tutish lozimligini o'rgating. Nonushta. Nonushta to'q va issiq bo'lishi lozim. U bolaning kun davomidagi 25% quvvat manbayini ta'minlaydi. Bola shoshilmasdan, xotirjam va oila a'zolari atrofida ovqatlanish lozim. Ovqatlanish paytida gaplashish va televizor ko'rish tavsiya etilmaydi. Aks holda ovqat hazm bo'lishi qiyinlashadi. Tushlik. Tushlik bola ovqatlanishining asosiy qismini egallab, bola organizmi 40%gacha kaloriyani qabul qiladi. Tushlik paytida xotirjam muhit bo'lishi lozim. Ko'pchilik ota-onalar hozirgi bolalarga dam olish muhim emas deb hisoblashadi. Ammo bolaga maktabdan keyin 1 soat uxlab olish tavsiya etiladi. Uy vazifasi. Uy vazifasini kechki soat 16:00 dan 18:00gacha bajarishi maqsadga muvofiq. Chunki ayni shu vaqtda organizm ish uchun ijobiy ishlaydi va samaradorlik koeffitsienti oshadi. Kechki dam olish vaqti. Uy vazifasini qilib bo'lgandan so'ng bolaga toza havoda sayr qilish juda foydali. Piyoda sayr qilish bolani biroz chalg'itadi va u tunda yaxshiroq uxlaydi. Agar bola sayr qilish o'rniga uyda xotirjam o'yinlarni o'ynashni xohlasa, unga rad javobini bermang. Kechki ovqat. Kechki ovqat soat 19:00 dan kechiktirilmaslik tavsiya qilinadi. Kechki ovqat yengil bo'lishi lozim. Uyquga ketish vaqti. Uyquga ketishdan oldin farzandingizga kitob o'qib bering va unga yoqadigan mashg'ulotlar uchun yarim soat bo'sh vaqtingizni ajratish tavsiya etiladi. Bola kun tartibiga yengil moslashishi va yaxshi uxlash uchun uni bir xil vaqtda yotib turishga o'rgatish lozim. Qish bo'lishiga qaramay, yotishdan avval bolaning xonasidagi havo almashib turish tavsiya qilinadi. Bola kechgacha o'tirmaslikka ishonch hosil qiling. Aks holda uyquning yetarli bo'lmasligi charchoq va tananing psixologik funksiyalari buzilishiga olib keladi. Yotishdan oldin bolaga kitob o'qib bering yoki maktabda erishgan muvaffaqiyatini maqtang. Zero bola yaxshi kayfiyat bilan uyquga ketsin. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 6-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Mavzuni yozib oling. Har xil maxrajli kasrlarni qo'shish va ayirish. Bu mavzular bilan siz tanishsiz. Bugungi mavzuyimizda bu mavzularni takrorlab, mustahkamlab olamiz. Keling, avval bir xil maxrajli kasrlar haqidagi bilimlarimizni takrorlab olsak. Bir xil maxrajli kasrlarni qanday qo'shar edik? Ularni suratlarini qo'shib
Maharajını ise uzun yazamız, yani uzgarışsız qoladı. S'dan A, koşu S'dan B. Teng bo'ladi. S'dan A koşu B. Suratlarını uzunigina qo'shib qo'ydik. Ayrış ham xuddi shu tartibda amalga oshiriladi. S'dan A, ayru S'dan B. Maharaji o'zgarishsiz S qoladi. Surat esa suratlarning ayirmasi yoziladi. Demak, A ayru B taqsim S. Misollarda ko'ramiz. 11 dan 3 qo'shuv 11 dan 5 nechiga teng bo'lardi? 11 dan 8 ga. Maharaj o'zgarmaydi, suratlar esa qo'shiladi. 13 dan 5 qo'shuv 13 dan 3. 13 dan 8. Keyingisida 15 dan 11 ayru 15 dan 7. Xo'sh, nechiga teng? 15 dan 4 ga. 23 dan 19 ayru 23 dan 12. Xo'sh, nechiga teng bo'ladi? Maxraj o'zgarmaydi, suratlarni ayirmasini olamiz. 23 dan 7 ga teng ekan. Har xil maxrajli kasrlarni qo'shish va ayirish qanday amalga oshiriladi? Eslab olingchi, ularni avval umumiy maxrajga keltiramiz. So'ng xuddi bir xil maxrajli kasrlar kabi qo'shamiz yoki ayiramiz. Misollarda ko'ramiz. 5 dan 1 qo'shuv 2 dan 1. Umumiy maxraj 5 va 2 uchun necha olamiz? 10. Demak, umumiy maxraj 10 bo'lsa, birinchi kasr uchun qo'shimcha ko'paytuvchi 10 ni 5 ga bo'lib topamiz. U 2 ga teng. Ikkinchi kasr uchun esa 5 ga teng, chunki 10 ni 2 ga bo'lamiz. Endi 2 ni surat va maxrajiga ko'paytirib hosil qilamiz. 10 dan 2 birinchi kasrimiz, ikkinchi kasrimiz esa 10 dan 5. Endi bir xil maxrajli kasrlarga ega bo'ldik. Xuddi hozirgi kabi maxraj o'zgarmaydi, suratlarni qo'shib qo'yamiz. Demak, natija 10 dan 7 ga teng bo'ldi. 2 dan 1 ayru 5 dan 2. Yana umumiy maxraj 2 va 5 uchun 10 bo'ladi. Qo'shimcha ko'paytuvchilar esa 2 uchun 5, 2 dan 1 uchun 5 dan 2 uchun esa 2 bo'ladi. Va ularni surat maxrajiga ko'paytirib hosil qilamiz. Bu holatda mana bu ko'rinishda ham ishlashingiz mumkin. Ya'ni umumiy maxrajni avval bitta qilib yozib olamiz, so'ngra qo'shimcha ko'paytuvchilarni bo'lib-bo'lib yozamiz. Ya'ni 10 ni 2 ga bo'laman 5, tepaga yozaman qo'shimcha ko'paytuvchini, 10 ni 5 ga bo'laman 2, tepaga yozaman. Bu holatda endi maxrajiga ko'paytirib o'tirish shart emas, faqat suratiga ko'paytiraman. 5 ni 1 ga ko'paytirsam 5, 2 ni 2 ga ko'paytirsam 4. Endi esa ayirib qo'yaman. 10 dan 1 hosil bo'ldi. Bu yozuvda ishlash qulayroq hisoblanadi. Aralash sonlar qanday qo'shib ayiriladi? Demak, avval butun qismi qo'shiladi yoki ayiriladi, so'ng kasr qismi umumiy maxrajga keltirib, keyin ularni ham qo'shib ayiriladi. Davom etamiz. 3.8 dan 3 qo'shuv 2.4 dan 1. Avval butun qismlarni qo'shib olamiz. Ya'ni 3 ga 2 ni qo'shamiz. 5 yozib olamiz. Keyin esa 8 va 4 lardan ekukni olamiz. Bu holatda ekukni topish uchun katta sonni, katta maxrajni kichik maxrajga bo'lib ko'ring. Agar bo'linsa, katta maxraj umumiy maxraj bo'ladi. Demak, 8 4 ga bo'lingani uchun uni biz umumiy maxraj qilib yozib olamiz. Endi esa qo'shimcha ko'paytuvchini topamiz. 8 ni 8 ga bo'lsam 1, qo'shimcha ko'paytuvchi, 8 ni 4 ga bo'lsam 2. Endi esa qo'shimcha ko'paytuvchilarni faqat suratigagina ko'paytirib qo'shib qo'yaman. Ya'ni 3 ni 1 ga ko'paytirsam 3, 1 ni 2 ga ko'paytirsam 2. Va suratini yig'indisi 5 ga teng bo'ldi. Natija 5.8 dan 5 ekan. Keyingi misol. 7.3 dan 1 ayru 3.9 dan 2. Yana avval butun qismini ayirib olamiz.
to'rdan 3ni ayirsak 4. 3 va 9 sonlari uchun ekuk nechiga teng bo'ladi? 9 ga, chunki 9 3 ga bo'linadi. Shuning uchun bunda umumiy maxraj qilib 9 ni olamiz va qo'shimcha ko'paytuvchilarni topamiz. Buning uchun har bir kasrning maxrajiga bo'lamiz. 9 ni 3 ga bo'lsak 3 tadan, 9 ni 9 ga bo'lsak 1 tadan. Endi ko'paytiramiz. 3 ni 1 ga ko'paytirsam 3, 1 ni 2 ga ko'paytirsam 2 barobar 4.9 dan 1 hosil bo'ldi. Uchburchakning tomonlari 6.8 dan 1 sm, 2.9 dan 5 sm va 3.8 dan 7 sm ga teng. Uning perimetrini toping. Qisqa shart qilib yozib olamiz. ABC qilib va perimetrni hisoblaymiz. Perimetrni qanday hisoblar edik? Tomonlari uzunliklarini yig'indisi orqali. Demak, hisoblashni boshlaymiz. Ya'ni P teng bo'ladi A qo'shu B qo'shu S. Endi esa ularning uzunliklarini yozib chiqamiz. A ni o'rniga 6.8 dan 1 qo'shu B ni o'rniga 2.9 dan 5 qo'shu 3.8 dan 7 barobar. Ana endi sonlarni avval butun qismini qo'shib chiqamiz. E'tibor bering, bir xil maxrajli kasrlarimiz mavjud ekani. Mana 8 dan 1, 8 dan 7. Keling, avval qo'shish xossasidan foydalanib, avval shu sonlarni qo'shib olamiz. 6.8 dan 1 ga 3.8 dan 7 ni qo'shib olamiz. Buning uchun 6 ga 3 ni qo'shamiz. 9, 8 dan 1 ga 8 dan 7 ni qo'shsak, 8 dan 8 hosil bo'ladi. Bu esa 1 ga teng. 9 ga 1 ni qo'shsak 10. Demak, 6.8 dan 1 ga 3.8 dan 7 ni qo'shsak 10 hosil bo'ldi. Endi 2.9 dan 5 ni qo'shamiz. Butun songa aralash sonni qo'shayotganimizda butun qismlarni qo'shamiz. Kasr qismini esa yozib qo'yamiz. Demak, 12.9 dan 5. Javob perimetri 12.9 dan 5 sm ekan. Keyingi misolga o'tamiz. Amallarni bajaring. Mana bu yerda kasrlarni qo'shish, ayirishga doir misollar berilgan. Keling, ularni ham birgalikda bajaramiz. Bu misolda amallarni bajaramiz, ya'ni qo'shish va ayirish amalini. Ularni birdaniga amalga oshirishimiz mumkin. Chunki bu kasrlarga umumiy maxraj 45 bo'ladi. Chunki 45 15 ga ham 5 ga ham bo'linadi. Yozib olamiz. 45. 45 ni 5 ga bo'lsam 9. Bu kasr uchun qo'shimcha ko'paytuvchi 9 bo'ldi. 45 ni 15 ga bo'lsam 3. 45 ni 45 ga bo'lsam 1. Ana endi qo'shimcha ko'paytuvchilarni suratlariga ko'paytirib chiqaman. 9 ni 3 ga ko'paytirsam 27. Qo'shu 3 ni 4 ga ko'paytirsam 12. Ayru 7 ni 1 ga ko'paytirsam 7. Barobar. Maxrajini o'zini yozamiz. Suratlarni esa soddalashtiramiz, ya'ni qo'shib ayiramiz. 27 dan 7 ni ayirib olsak 20, 12 ni qo'shsak 32. Ana, natija 45 dan 32 hosil bo'ldi.
Keyingi misol. Endi esa aralash kasrlar ustida qo'shish va ayirish amalini bajaramiz. Keling, avval butun qismlarni qo'shamiz va ayiramiz. 4 ga 2 ni qo'shsak 6, 6 dan 3 ni ayirsak 3 hosil bo'ldi. Endi esa umumiy mahraj topishimiz kerak. Umumiy mahrajni 21 deb ololmaymiz, chunki 21 14 ga bo'linmaydi. 7 ga bo'linadi, lekin 14 ga bo'linmaydi. Endi esa 21 ni 2 ga ko'paytiraman. 42. 42 esa 7 ga ham, 21 ga ham, 14 ga ham bo'linadi. Demak, umumiy mahraj 42 ekan. 42 ni 7 ga bo'lsam 6 tadan. 42 ni 21 ga bo'lsam 2 tadan. 42 ni 14 ga bo'lsam 3 tadan bo'ladi. Endi esa ularni suratiga ko'paytirib chiqaman. 6 ni 2 ga ko'paytirsam 12. 2 ni 4 ga ko'paytirsam 8. Qo'shamiz 8 ni. Ayiramiz 3 ni 5 ga ko'paytirsam 15. 3 suratini hisoblab qo'ydingizmi? 12 ga 8 ni qo'shsak 20, 20 dan 15 ni ayirsak 5. Surati 5, mahraji esa 42. Butun qismi qolib ketmasin. 3 butun 42 dan 5 ga teng ekan. Keyingi misolimiz. Endi ayirish amali. Bunda ham avval butun qismini ayirib olamiz. 5 dan 2 ni ayirsak 3. 63 va 42 ga, ya'ni ekukni hisoblashimiz kerak. Keling, uni shu ekukni topish qoidasidan foydalanib hisoblaymiz. 63 ni 3 ga bo'lamiz. 21. Uni yana 3 ga bo'lamiz. 7. Uni 7 ga bo'lamiz. 1. Endi 42 ni tub ko'paytuvchilarga ajratamiz. 2 ga bo'linadi 21, 3 ga bo'linadi 7, 7 ga bo'linadi 1. Endi esa ekukni hisoblashimiz kerak. Keling, uni boshqacha usulini ham sizga o'rgatib qo'yay. Birinchi tub ko'paytuvchilardan hech qaysini o'chirmaymiz. Ikkinchi tub ko'paytuvchilardan esa bunda borlarni o'chiramiz. Masalan, mana bu 3 uchun bu 3 ni o'chiramiz. Mana bu 7 uchun ikkinchi 7 ni ham o'chiramiz. Ana endi qolgan tub ko'paytuvchilarni ko'paytmasini olamiz. Ya'ni 3 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 7 ko'paytiruv 2 barobar 126 hosil bo'ldi. Ana endi biz umumiy mahrajni yozib olsak bo'ladi. 126. 126 ni 63 ga bo'lamiz. 63 3 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 7 edi. Uni 2 ga ko'paytirdik. Demak, 126 ni 63 ga bo'lsak 2 hosil bo'ladi. 126 ni 42 ga bo'lsak nechchi hosil bo'ladi? 2 7 3. Demak, buni tub ko'paytuvchilari. Javob esa 3 bo'lar ekan. Ana endi suratlarni ko'paytiramiz. 2 ni 4 ga ko'paytirsak 8, 3 ni 5 ga ko'paytirsak 15. Endi e'tibor bering. Surati 8 ayro 15 hosil bo'ldi. Buni biz manfiy songa o'tib qo'ymang. Butun qismidan olib beramiz. Ya'ni 2 butun 126 ni o'zini yozamiz. 8 ga 126 ni qo'shamiz. Natijada 134 hosil bo'ladi. Ana endi undan 15 ni ayirishimiz mumkin. Ya'ni buning 1 butuni uni 126 ulushiga teng. Shuning uchun har doim 1 butun berganingizda mahrajini qo'shib qo'yishingiz mumkin. Barobar 2 butun 126 dan xo'sh ayirsak 14 dan 5 kelsa 9 1 1 bu son esa demak 7 ga bo'linadi.
Bunu ham qisqartirib qo'yamiz. 2 butun 7 ga bo'lsak bitta 7 ta. Mahrajida esa bitta 56 ning ichida 8 ta bor. Demak, javob 2 butun 18 dan 17 ga teng ekan. Shunday qilib, bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetib qoldi. Endi esa mustaqil bajarish uchun vazifalarni belgilab oling. Darsligingizni 227-betidagi 1182 va 1186-gacha bo'lgan masalalar. Shunday qilib, bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashaman. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun men Hamidova Zaynura siz bilan fizika darsini davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, berilgan topshiriqlarni bajarib turibsizmi? Barakalla. Unda daftar kitob ruchkalarimizni olib, bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz tovush kattaliklari. Aziz o'quvchilar, o'tgan darsda biz siz bilan tovush manbalari, tovushni qabul qilguvchilar hamda tovushning turli muhitlarda tarqalishi haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Keling, o'tilgan mavzularni bir takrorlab olaylik. Tovush manbalariga nimalar kiradi? Barakalla, tovush manbalariga qushlar, musiqiy asboblarning tovushlari va boshqa asboblarning tovushlari kiradi. Tovush qabul qilgichlarga misollar keltiring. Aziz o'quvchilar, tovush qabul qilgichlarga nimalar kirardi? Barakalla, tovush qabul qilgichlarga eng birinchi bo'lib inson qulog'i kiradi. Chunki inson qulog'i bir vaqtning o'zida bir nechta tovushlarni qabul qiladi va ularni ajrata oladi. Undan tashqari mikrofon va yana boshqa bir asboblarimiz kiradi. Demak, mikrofon ham tovushni qabul qilgichga kiradi. U ham kichik tovushlarni qabul qilib kuchaytirib, ya'ni uzoq-uzoq masofalarga yetkazib beradi. Keyingi savolimiz, ultra tovush qanday tovushlar? Ultra tovush qanday tovushlar edi? Barakalla, ultra tovush bu 20 ming gersdan katta bo'lgan chastotali tovushlar. Infra tovushlar qanday tovushlar? Infra tovushlar esa 16 gersdan kichik bo'lgan tovushlar. Aziz o'quvchilar, inson qulog'i qanday tovushlarni sezadi? Barakalla, demak, inson qulog'i 16 gersdan 20 ming gersgacha bo'lgan tovushlarni eshita oladi. Va keyingi savolimiz, chastota nima? Chastota bu 1 sekund davomidagi tebranishlar soni edi. Demak, chastotaning birligi gersda o'lchanadi. Keyingi topshirig'imiz tovushning tarqalishini ilk bor tajribada kim aniqlagan? Aziz o'quvchilar, kim aniqlagan edi tovushning tarqalishini va u qanday tajriba o'tkazgan edi? Barakalla, tovushning tarqalishini birinchi marta 1660-yilda
Robert Boyle aniqlagan edi. Demek u shisha qalpoqning tagiga soatni qo'ydi va qalpoqning ichidagi havoni so'rib olib, soatning chiqilgan ovozini eshitmadi. Nima uchun? Chunki vakuumda tovush tarqalmaydi. Nima uchun tarqalmaydi aziz o'quvchilar? Chunki tovush tarqalishiga biz ko'zimiz bilan ko'rilmaydigan mana shu kichkina zarralar, molekulalarning harakati tufayli tovush tarqalishini bilamiz. Demek ki vakuumda küçük zararlar yok ki hava yok. Şunun için tovuş tarqalmaydı. Keyingi savolimiz, tovuşning havodagi tarqalish tezligini kim aniqlagan ve o qanchaga teng? Demek tovuşning havodagi tezligini Fransuz olimi Mersen tomonidan aniqlangan bo'lib, u 343 metr taqsim sekundga teng. Buni biz kilometrlarda ifodalasak 1235 kilometr taqsim sekundga teng bo'ladi. Va keyingi topshirig'imiz tovushning suvdagi tezligini birinchi marta kim aniqlagan va u qanchaga teng? Barakalla, demak, tovushning suvdagi tezligini 1826 yilda Kolladin va Shturm Shvetsariyadagi Jeneva orolida aniqlagan va ular 8 gradusli suvda tovushning tezligini 1440 metr taqsim sekundga tengligini aniqlashgan. Tovushning tezligi harorat ortishi bilan ortadi va harorat kamayishi bilan kamayadi. Nima uchun? Nima deb o'ylaysiz o'quvchilar? Barakalla, chunki zarrachalarning harakati harorat bilan bog'liq. Demak, harorat ko'tarilishi bilan ularning tezligi oshadi. Harorat pasayishi bilan ularning tezligi kamayadi. Bu haqda biz moddalar tuzilishi mavzularini o'tganda chuqur bilimlarga ega bo'lgan edik. Va biz qattiq jismlarda tovushning tarqalishini o'rganish uchun quyidagi telefonni amaliy o'zingiz bajarib ko'rishingiz uchun topshiriq berib o'tgan edim. Bu telefonni mustaqil yasab ko'rdingizmi? Demak, undan tovush tarqalishini sezdingizmi? Agar sezmagan bo'lsangiz, demak, qayerdadir xatolikka yo'l qo'ygansiz. Yoki ip tarang turmagan, yoki ipda qandaydir tuguncha bo'lgan. Demak, biz qattiq jismlarda ham tovush tarqalishini o'rgandik. Qattiq jismlarda tovush suyuqlik va gazlarga nisbatan tezroq tarqaladi. Chunki ular juda ham zich joylashgan. Gazlarda juda ham tarqoq joylashganligi uchun tovush sekinroq tarqaladi. Aziz o'quvchilar, tovushlar yo'g'on va ingichka, baland va past, yoqimli va yoqimsiz bo'ladi. Ular bir-biridan qanday kattalik bilan farq qiladi? Nima deb o'ylaysiz? Nima uchun yo'g'on va ingichka, nima uchun baland va past bo'ladi? Ularni biz qanday farqlaymiz bir-biridan? Buning uchun quyidagi kattaliklar kiritilgan. Demak, tovush kattaliklariga tovush qattiqligi, tovush balandligi hamda tovush tembri kiradi. Demak, biz tovushlarni mana shu 3 ta kattalik orqali bir-biridan farqlar ekanmiz. Tovush qattiqligi. Buning uchun biz quyidagi tajribani o'tkazishimiz mumkin. Shtativ bilan ip yordamida sharchani osib qo'yamiz va Kamertonning bir shoxchasiga tekkizib qo'yamiz. Kamertonning ikkinchi shoxchasiga rezina bolg'a yordamida sekin uramiz. Va Kamertondan chiqqan ovoz ta'sirida sharcha harakatga kelganini kuzatishimiz mumkin. Agar biz bolg'a yordamida qattiqroq ursak, sharchaning uzoqroq masofaga borib kelganini kuzatamiz. Bunga nima sabab bo'ladi? Barakalla, demak, biz kuch bilan bunga ta'sir qildik. Kuch ta'sirida biz zarrachalarning tebranma harakatini kuchaytirdik va u sharchani uzoqroq masofaga borib kelishiga majbur qildi. Kamertonning tebranish davrida eng katta chetlashishiga tebranishlar amplitudasi deb ataladi. Kamerton qanchalik katta amplituda bilan tebransa, undan chiqadigan tovushning qattiqligi shuncha katta bo'ladi. Demak, bu yerda biz amplitudaning katta va kichikligini kuzatishimiz mumkin. Eng uzoq chetlashish bu katta amplitudani va kichkinalari bu kichik amplitudani bildiradi. Bu yerda ham biz kichik amplitudalar va katta amplitudalarni kuzatishimiz mumkin. Demak, eng uzoq chetlashish va eng kichik chetlashishlar.
Bu tovushning qattiqligini bildiradi. Tovushning qattiqligi 1858-yilda nemis fiziklar Vetter va Fechnerlar tomonidan tavsiya qilingan qonun asosida aniqlangan. Demak, bunda turli amplitudali tovushlarni aniqlashgan va unga doir qonuniyatlarni yaratgan. Tovushlar ham energiyaga ega. Agar tovush energiyasi ma'lum kattalikdan kichik bo'lsa, inson qulog'i bunday tovushlarni eshitmaydi. Agar tovush energiyasi ma'lum kattalikdan katta bo'lsa, inson qulog'ida og'riq sezadi va u bunday tovushlarni tovush deb qabul qilmaydi. Demak, qandaydir shovqinlarni tovush deb qabul qilmaydi. İnsan sezadigan tovush qattiqligining quyi chegarasi bel deb belgilangan. Bu birlikni telefonni ixtiro qilgan bel sharafiga qo'yilgan. Demak, tovushda biz og'riq sezadigan eng past nuqtasi bel bilan belgilanar ekan. Og'riq sezish bo'sag'asini 130 desibel deb qabul qilingan. 1 desibelimiz 1 dB deb yoziladi va u 0.1 belga teng. Biz bilamiz, matematikada ham desi so'zining ma'nosi 10dan 1ni bildiradi. Shunga ko'ra, biz sekin suhbatning necha desibelligini aniqlamoqchi bo'lsak, u 40 desibelga teng ekan. Shovqinniki 80 desibelga, samolyotniki esa 110dan 120 desibelgacha teng ekan. Aziz o'quvchilar, quyidagi asbobga ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak va u ruper deb nomlanishini bilasiz. Ruper ham shunday tovushni yo'naltirib beradigan asbobdir. Qadimda tovushni kuchaytirib beruvchi apparatlar bo'lmaganida quloqi og'ir odamlarga ruperni quloqiga qo'yib eshitganlar. Demak, u tovushni kuchaytirib berish vazifasini bajargan. Ana endi tovush balandligi haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Bu kattalik tovush chastotasi bilan belgilanadi. Tovush balandligini belgilovchi chastotalar quyidagicha. Demak, erkak kishi gapirganda uning tovushida 100 dan 7000 Gersgacha, ayollar gapirganda uning tovushida 200 dan 9000 Gersgacha va nog'oradan chiqadigan tovushlardan esa 90 dan 14000 Gersgacha bo'lgan tebranishlar chastotasi uchraydi. Tovush tembri. Unga qarab biz kim gapirayotganini, kim kuylayotganini yoki qanday cholg'u asbobi chalinayotganini aniqlashimiz mumkin. Demak, tovush tembri orqali biz ayol kuylayotgan yoki erkak kuylayotgan yoki biron bir yosh bola gapirayotganini darrov ajrata olarkanmiz. Tovush ichidagi ko'p chastotali tebranishlardan eng kichik chastotasi bu nu 0. Buni asosiy ton deyilib, 2 nu 0, 3 nu 0 va boshqa chastotali tebranishlarni abertonlar deb atashgan. Ayollar chiqaradigan asosiy tonga qarab ularning ovozlari quyidagi. Soprano bu 260 dan 1050 Gersgacha. Kontralto 170 dan 780 Gersgacha. Messo soprano 200 dan 900 Gersgacha. Colorato soprano bu 260 dan 1400 Gersgacha bo'linadi. Erkaklarda chiqadigan asosiy tonlarga qarab esa ularning ovozlari bas bu 80 dan 350 Gersgacha. Bariton bu 110 dan 400 Gersgacha hamda tenor bu 230 dan 520 Gersgacha chastotalarga bo'linadi. Aziz o'quvchilar, shu yerda biz bilamiz musiqa notalarida mana shu tonlar ajratilgan. Demak, musiqa asboblarida ayollarning tovushlari toni hamda erkaklarning tovush tonlari quyidagicha ajratilgan. Shu yerda yorug'lik haqida
o'tgan mavzularimizga bog'lab o'tadigan bo'lsak, biz yorug'likning oq rangdan yetti xil rangga ajralishini, ya'ni yorug'lik spektrini bilamiz. Yorug'lik spektri bu yetti xil rangdan iborat. Bu yerda yana bir bog'liqlik, ya'ni o'xshashlik bor, ya'ni musiqa tonlaridagi notalar. Ya'ni unda ko'rib turganingizdek, 7 ta nota. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Demek bu yerda ham 7 ta nota. Demek bunlar ham bir-biriga o'xshash ekan. Xuddi 7 xil rang kabi. Aziz o'quvchilar, shu yerda bir qiziqarli ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Ko'rib turganingizdek, fillarning quloqlari katta bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? Ularning quloqlari katta bo'lgani uchun ular yaxshi eshitishadimi? Yo'q, albatta. Ularning quloqlari ularning bosh tomiridagi qonlarning isish natijasida qizib ketmasligi uchun, shamol berib turish uchun ular tez-tez qimirlab turar ekan. Demak, ularning quloqlari kattaligi bu ularning tovushni yaxshi eshitishini bildirmas ekan. Aziz o'quvchilar, mavzu sizga tushunarli bo'ldimi? Unda mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriqlarni yozib oling. Darslikdan mavzu oxirida berilgan savollarga javob yozing hamda kitobdagi amaliy topshiriqni bajaring. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar hamda aziz o'quvchilar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimizdan bag'oyat mamnunmiz. Keling aziz o'quvchilar, endi darsimizni boshlaymiz. Bugun biz sizlar bilan qovoqdoshlar oilasi mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Har doimgidek yangi mavzuni boshlashdan oldin o'tilgan mavzuni bir bora takrorlab olamiz. Esingizda bo'lsa, biz sizlar bilan o'tgan darsda tokdoshlar oilasi mavzusi bilan tanishib chiqqan edik. Shu mavzuga oid topshiriqni bajarib olamiz. Tokdoshlar oilasi vakillari asosan qaysi mintaqalarda o'sadi? A. Mo'tadil, B. Yer yuzining barcha qit'alarida, C. Tropik va subtropik, D. Tropik qisman mo'tadil. Ikkinchi savol. Tokdoshlar oilasi vakillarining mevasi qanday meva turiga kiradi? A. Rezavor, B. Ko'sak, C. Quruq, D. Qovoq meva. Uchinchi savol. O'zbekistonda tokning qancha navi o'stiriladi? A. 50 ga yaqin, B. 500 ga yaqin, C. 5000 dan ortiq, D. 5 ta. 4-chi savol. Keltirilganlardan qaysi biri uzum navi hisoblanadi? A. Vatan, B. Amiri, C. Gultish, D. Husayni. 5-chi. Tokdoshlar oilasiga kiruvchi yotib o'suvchi buta.
Siz javoblar variantini daftaringizga yozib olgan bo'lsangiz, ularni tekshirib ko'ramiz. Birinchi savoldagi tokdoshlar oilasi vakillari asosan tropik va subtropik mintaqalarda o'sadi. To'g'ri javob C variant. Ikkinchi, tokdoshlar oilasi vakillarining mevasi rezavor meva turiga kiradi. Javob A variant. Uchinchi, O'zbekistonda tokning 500 ga yaqin navi o'stiriladi. Javob B variant. To'rtinchi, keltirilganlardan qaysi biri uzum navi hisoblanadi? Keltirilganlardan Husayni uzum navi hisoblanadi. To'g'ri javob, demak, D variant. 5-chi, tokdoshlar oilasiga kiruvchi yotib o'suvchi buta terak bargli liftok. To'g'ri javobimiz A variant ekan. Aziz o'quvchilar, o'ylaymanki, sizning ham javobingiz xuddi shunday. Ana endi yangi mavzuni boshlab olamiz. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, qovoqdoshlar oilasi mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Yer yuzida mazkur oilaga kiruvchi 18 turkumga oid 800 ga yaqin tur o'simlik hisoblanadi. Qovoqdoshlar oilasiga asosan hayotiy shakliga ko'ra bir va ko'p yillik o'tlar kiradi. Ularning poyasi yoki palagi yoyilib yoki jingalaklari bilan ilashib o'sadi. Barglari oddiy, gullari to'g'ri, ayrim jinsli hasharotlar yordamida changlanadi. Gul kosachasi 5 ta. Gultoji 5 ta gultoji bargning qo'shilishidan hosil bo'lgan. Changchilari ham 5 ta, lekin ulardan 4 tasi 2 tadan juft bo'lib qo'shilgan. Bittasi erkin holda joylashadi. Urug'chisi bitta. 3 ta urug'chi bargning qo'shilishidan hosil bo'lgan. Qovoqdoshlarga mansub o'simliklarning gullari ayrim jinsli bo'lganligi uchun ularning changchi va urug'chi gullariga alohida formula hamda diagrammalar beriladi. Demak, birinchi gul formulasiga e'tiborimizni qaratamiz. Gul kosachalari 5 ta qo'shilgan, gul toji bariglari ham 5 ta qo'shilgan, changchilari yuqorida aytganimizdek 2 tadan juft bo'lib qo'shilgan holatda bittasi alohida holatda joylashadi, urug'chisi rivojlanmagan. Ya'ni bu changchi gulining formulasi, ostidagi esa diagrammasi ekan. Keyingisi, gul kosachalari 5 ta qo'shilgan, gul toji barglari ham 5 ta qo'shilgan, changchisi rivojlanmagan, urug'chisi 3 ta qo'shilgan. Ya'ni bu urug'chi gulining formulasi ekan. Ostida uning diagrammasi ko'rsatib o'tilgan. Oshqovoq qovoq turkumiga mansub 1 yillik poliz ekini hisoblanadi. Poyasi silindr simon mayin tuklar bilan qoplangan bo'ladi. O'rmalab yoki jingalaklari bilan ilashib o'sadi. Barglari yirik, buyraksimon 5-7 ga bo'lingan. Uning changchi va urug'chi gullari bitta tupda yetishadi. Gullarning rangi sariq. Changchi gullari nisbatan yirik bo'lib, urug'chi gullaridan oldinroq ochiladi. Changchilari 5 ta, urug'chili gullarida 3 ta tumshuqchali bitta urug'chisi bor. Oshqovoqning mevasi yirik soxta meva turiga kiradi. Mevaning tashqi qavati qattiq, ichki qavati esa shirador va etdor bo'ladi. Urug'ining tarkibida 50%gacha moylar bo'ladi. Qovoqdoshlar oilasiga mansub itqovun o'simligi ekinlar orasida begona o'simlik sifatida uchrab turadi.
Respublikamizda keng miqyosda ekiladigan shirindan shakar, xandalak, qovun, tarvuz hamda bodring, turli tuman shakldagi idish qovoq, qozon yuvg'ichlar ham qovoqdoshlar oilasiga kiradi. Ana endi aziz o'quvchilar, mavzuni mustahkamlash maqsadida topshiriqlarni bajarib olamiz. Demak, topshirig'imizning sharti shundan iboratki, yuqorida qovoqdoshlar hamda burchoqdoshlar oilasiga tegishli bo'lgan ma'lumotlar keltirilgan. Siz bu ma'lumotlar orasidan aynan qovoqdoshlar uchun xos ma'lumotlarni hamda burchoqdoshlar uchun aynan xos bo'lgan ma'lumotlarni va qovoqdoshlar hamda burchoqdoshlar uchun bo'lgan umumiy ma'lumotlarni raqamlar bilan katakchalarga belgilab olasiz. Demak, siz daftaringizga katakchalarga keltirilgan ma'lumotlarning raqamlarini qo'yib chiqar ekansiz. Men sizlarga ma'lumotlarni o'qib turaman, siz javoblarni katakchalarga belgilab borasiz. Birinchi, yopiq urug'li o'simlik. Ikkinchi, gullari ayrim jinsli. Uchinchi, ho'l mevali o'simlik. To'rtinchi, oila vakillari orasida qisman buta va daraxtlar uchraydi. Beshinchi, ildizi o'q ildiz. Oltinchi, quruq mevali o'simliklar. Yettinchi, ikki urug' pallaliklar sinfiga kiradi. Sakkizinchi, gullari ikki jinsli. To'qqizinchi, gulli o'simlik. O'ninchi, poyasi o'rmalab yoki jingalaklari bilan ilashib o'sadi. O'n birinchi, bir va ko'p yillik o't o'simliklar kiradi. O'n ikkinchi, ildizida tugunak bakteriyalar uchraydi. Aziz o'quvchilar, javobingizdagi raqamlarni katakchalarga belgilab bo'ldingizmi? Ana endi javobimizni tekshirib ko'ramiz. Demak, qovoqdoshlar uchun aynan xos bo'lgan jihatlar: ikkinchi raqam ostidagi gullar ayrim jinsli, uchinchi raqam ostidagi ho'l mevali o'simlik, o'ninchi raqam ostidagi poyasi o'rmalab yoki jingalaklari bilan ilashib o'sadi, o'n birinchi raqam ostidagi bir va ko'p yillik o't o'simliklar kiradi. Bu aynan qovoqdoshlar uchun xos jihatlar edi. Ana endi burchoqdoshlar uchun aynan xos jihatlarni ko'ramiz. Demak, 4-chi raqam ostidagi oila vakillari orasida qisman buta va daraxtlar uchraydi. 6-chi raqam ostidagi quruq mevali o'simliklar. 8-chi raqam ostidagi gullar ikki jinsli va nihoyat 12-chi raqam ostidagi ildizida tugunak bakteriyalar hamkorlikda yashaydi. Ana endi ikkala oila uchun, ya'ni qovoqdoshlar va burchoqdoshlar uchun umumiy bo'lgan xos jihatlarni ko'rib chiqamiz. Demak, bu oilaning ikkalasi ham birinchi raqam ostidagi yopiq urug'li o'simliklar sarasiga kirar ekan. 7-chi raqam ostidagi ikki urug' pallaliklar sinfining oilalari ekan. 5-chi raqam ostidagi barcha ikki urug' pallali o'simliklarning oilalari ildizi o'q ildizli o'simliklar sanalar ekan va nihoyat 9-chi barcha ikki urug' pallali o'simliklarning oila vakillarining gullari, demak, bular gulli o'simliklar sarasiga kiritilar ekan. O'quvchilar, sizning ham javobingiz xuddi shunday tartibda bo'lsa, siz vazifani to'liq va to'g'ri bajargan bo'lasiz. 2-topshiriq.
Berilgan o'simlik mevalaridan qaysi biri aynan qovoqdoshlar oilasiga mansub emas? Adashmang aziz o'quvchilar, ya'ni xos emas deb sizdan so'rab bilib olamiz. Demak, birinchi rasmda ko'rsatilgani qovun, ikkinchi tarvuz, uchinchi bodring, to'rtinchi nok o'simligi. Qani, bir o'ylab ko'ringchi, qaysi o'simlik aynan qovoqdoshlarga kirmaydi? Javobingizni belgilab oldingizmi? Ha, haqiqatdan ham nok o'simligi qovoqdoshlar oilasiga emas, biz oldingi darslarda o'tgan ranodoshlar oilasiga tegishli edi. Barakalla aziz o'quvchim. Ana endi aziz o'quvchilar, yuqorida ko'rib chiqqan ma'lumotlarimiz hamda topshiriqlarimiz asosida sizga mustaqil bajarish uchun topshiriqlar berib o'tamiz. Mavzuni qunt bilan o'qing. Mavzu yakunida berilgan savollarga javob bering. Ya'ni kitobingizni 129-beti. Mavzudagi rasmlarni daftaringizga chizing. Idish qovoq va qozon yuvg'ichlar haqida ma'lumotlar to'plab daftaringizga yozing. Demak, sizga mustaqil bajarish uchun berilgan topshiriqning yakunida idish qovoq va qozon yuvg'ichlar haqida ma'lumotlar to'plang, daftaringizga yozing deb topshiriq berildi. Siz ota-onangiz uydagi aka-ukalaringizdan so'ragan holda idish qovoq va qozon yuvg'ich ham o'simlik sarasiga kiradimi yo'qmi? Hamda bular qanday shaklda o'sadi va bulardan qanday maqsadlarda foydalanadi? Shular xususida so'rab bilib oling. Sizga yaqindan yordam berib o'taman. Idish qovoq va hamda qozon yuvg'ichlar demak o'simliklar sarasiga kirar ekan. Idish qovoqlarimizdan qadimda momolarimiz oziq-ovqat mahsulotlarini sovuq holda saqlash uchun foydalanishgan bo'lsa, qozon yuvg'ichlaridan hozirgi zamonaviy idish tovoqlarni yuvadigan vosita sifatida foydalanishgan. Xuddi shu tariqa bu haqdagi ma'lumotlarni to'plab daftaringizga yozasiz hamda to'plagan ma'lumotlaringizni ustozingizga yetkazib berasiz. Demak, aziz o'quvchilar, bugungi qovoqdoshlar oilasi mavzusiga oid ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Keling, biroz kelajak haqida gaplashamiz va istiqboldagi mehnat resurslarini ko'rib chiqish uchun 2022-yilga nazar solamiz. Ahamiyatli jihati shundaki, bugun biz axborot inqilobi davrida yashamoqdamiz. Demak, dasturlash tillari aksariyat ertangi kun funksiyalari poydevoriga aylandi. Ushbu tashabbus Birlashgan Arab Amirliklari va O'zbekiston hukumatlari o'rtasidagi bemisil hamkorlikning natijasidir. Mazkur tashabbus xalqaro hamkorlar tomonidan bepul onlayn treninglar va sertifikatlar, shuningdek eng iqtidorli talabalar uchun eng ilg'or kurslarda o'qish uchun stipendiyalarni o'z ichiga qamrab oladi. Sizdan saytimizga kirgan holda o'sha yerning o'zida ro'yxatdan o'tish, 4 ta asosiy kursdan birini tanlash va 2-3 haftalik boshlang'ich kursni, keyinchalik esa sertifikat olish uchun 3 oylik chuqurlashtirilgan kursni o'tash talab qilinadi. Kelajakni yaratish shu yerdan boshlanadi. Orzularingizga bugundan boshlab erishing. Biz O'zbekiston kelajagini kodma-kod bunyod etamiz. Dasturlashni o'rganing va dasturchilarning kelgusi avlodiga qo'shiling.